Rossiyani Ijevsk degan shahrini ko'pchilik bilsa kerak. O'sha yerda bir oila, juda ham kambag'al, почти bo'msh oila 1 million dollar yutib olibdi lotereyadan. Bu o'sha примерно 70 ну, 70 million rublga to'g'ri keladimi? Shunaqa. Va haligilar 250 xullas 4 ga bo'lishibdi puldi. 25 foizini hozirgi holatini yaxshilashga, ya'ni uy olishibdi, mashina olishibdi, yaxshi rayonga ko'chishibdi. Shunaqangi, umuman ijtimoiy hayotini, o'zini yashab turgan sharoitini ancha komfortni qilib yaxshilayapti. 25 foizini bolalarini o'qishiga sarflabdi. Yaxshi universitetlarda o'qitibdi, qimmat-qimmat kurslarga olib boribdi. Umuman ta'limiga sarflabdi polni. Yana 25 foizini biznesga tikibdi. Biznesga tikibdi. O'sha nima pul keltiradigan bir qanaqadir bizneslarni yo'lga qo'yibdi. Va yana 25 foizini prosta bankka qo'yib qo'yibdi. Как вот himoya yostiqchasi, o'sha biznes shunaqangi padushka deydi. O'sha shunaqa qilib qo'yib qo'yibdi. Nima deb o'ylaysizlar hozir? To'g'ri gapirdimmi? Shu narsaga ishonyapsizlarmi? Bo'lmagan gap, bo'lmagan gap. Hozir ko'rsa o'shalar oldingi hayotidan ham battar hayotda yashayapti ekan va qaytaga ancha qarzi ham bor ekan. Chunki juda ko'pchilik urushni kidat qilgan ularni, qarindoshlariga pul bergan, qaytib berishmagan. Xullas, pulni boshqarishni bilishmagan. Shunaqa qilib hozir urushi ahvoli juda ham tang ahvolda ekan, battar ahvolda ekan. Nimaga shunaqangi bo'lgan deb o'ylaysizlar? Oldingi videoyimda takrorlaganimdek, agar ular o'sha million dollarga mos bo'lganlarida, o'shanga yarasha bo'lganlarida, ular lotereyadan yutib olmagan taqdirlarida ham o'sha million ularda bo'lgan bo'lardi. Ular o'sha pulni boshqarishni bilmaganligi uchun ularda million dollar yo'q. Va hozir ham o'sha narsani lotereyadan yutib olgan taqdirda ham boshqarolmaydi. Boshqarolmagan. Xuddi shunday. Bizda nimaga million dollar yo'q? Chunki biz unga yarashamasmiz, mosmasmiz. Shu xolos. Lotereyadan yutib olish bu sizni millioner qilmaydi hech qachon. Bu aniq. Bo'pti.